Bolalar hammaga salom. Bahodir akam oxiri keldilar. Assalomu alaykum Bahodir aka. Yaxshimisiz? Oke, sizga motivatsiya beryordingiz. 4 ta 5 ta ota-onalar chi bo'ldi, men ertadan boshlab o'g'limni boks qilaman deyapti. Professional boksi bo'lish uchun nima qilish kerak, oke? Birinchi o'rinda tartib-intizomga rioya qilish kerak. Trenirovkasi o'z vaqtida qatnashish kerak. Ustoz gapiga kirish kerak. Ovqat vaqtida yeyish kerak, vaqtida uxlash kerak. O'sha narsalarga rioya qilish kerak deb o'ylayman, chunki biz yoshligimizdan shunaqanda o'tganmiz. Kichkinaligimda chirchiqalim bezaxirlariga o'xshab kirganimda shunaqa rejimda katta bo'lganmiz. Uydan uzoqda shug'ullangan bola yaxshi bo'ladi, chunki masalan shunaqa olimpiya zaxiralari kollejiga bersa, uydan uzoqda bo'lgandan keyin bolada mehr ham kuchayadi. Ota-onaga bo'lgan mehr kuchayadi, chunki u yerda qiyinchilik ko'radi. Masalan, men ertaga farzandim bo'lsa, xudo xohlasa farzandimni shunaqa joyga beraman deb niyat qilganman. Chunki o'zim shunaqa joydan chiqqanman, katta bo'lganman. 6 yil musofirda Surxondaryodan kelib Chirchiqda o'qiganman. Million dollarlik sekret aytib o'rdilaydi, ostilarga bora. Birinchi haydagan mashinangiz qanaqa bo'lgan? Bilamizki, sportga juda qiziqadigan akalarimiz kanalimizda ko'p. Sizlar uchun ishonchli kommentariyada silka qoldirdim. Omad silkasi orqali o'tib, barcha turdagi sport turlaridan mo'maygina pul ishlab oling. Saytga o'tib, ro'yxatdan o'ting va hisobingizni xohlagancha to'ldiring va sizga va'da qilingan 3 million so'm bonusni qo'lga kiriting. Assalomu alaykum. Sof savdo internet markazida zararsiz ozdiruvchi, semirtiruvchi, soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar, og'doq, psoriaz kasalliklari, jinsiy, urolog, ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmdagi kasalliklarga va sport ozuqalar mavjud. Adreslarimiz Moskva metro avtozavodskoye, Sankt-Peterburg, Senoy plyaj, O'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg bo'ylab metrolar ichida 1 soatda, boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Bemalol Sof savdo internet markaziga bog'laning yoki do'konlarimizga tashrif buyuring. Osiyo chempioni bo'lganimda Surxondaryo viloyat hokimi podarka qilgandi. Qaranglar, hammasi podarka bo'lib ketyapti. Birinchi qilgan tuningiz nima bo'lgan? Nima tuning qilgansiz? Nexus 3 da ko'p narsa qilib tashlagan. Diskga qo'ygandim, ichiga qilib mersana qilib qo'ygandim. O'zingizdan deganlar. Gentra olgan bo'larmidingiz yoki Monza mi, aka? Gentra yaxshi mashina. Endi bilmadim, Monza ham yaxshi, lekin komfort Monza yaxshiroq deyishyapti. Bokschi bo'lmaganingizda nima sohada ketgan bo'lardingiz? Qanaqadir orzuyingiz bo'lganmi yoshligingizda, aka? Men yoshligimda futbolist bo'lganman. Futbol o'ynardim balkim. Aka, varatariz zo'r chiqardi. Mashinani qilsalar-chi, vartaga uchun qo'llari yetadi, bora. Eng katta skors nechiga chiqargansiz, aka? Misol uchun men Dubayda 300 ga chiqarganman Lamborghini'ni. Haqiqatan Dubayda gelik haydaganimni sal tezlashtirganim o'sha. 200 ni hech qachon oshirmaganman, chunki men unaqa yoqtirmayman tez haydashni. Eng qimmat podarka nima bo'lgan deb aytishyapti. Masalan, olimpiadada yutib kelgansiz, boshqa joylarda ham chempion bo'lgansiz. Endi yurtboshimiz tomonidan bizga pul mukofotlari berilgan olimpiadadan keyin, taho mashinasi berilgan, uy podarka qilingan. Mashina ham uy ham pul berishgan, adashmasam. Endi Bahodir akaga mashinaga nima qilingan ishlarni bitta ko'rsatib ketamiz. Nar broneровкаsidan mashinangiz ustini ponsi 100% qilib qopladi. Oka, ustida suv turmaydi. Viloyatlarga qatnaysiz-u? Tosh otganda kuzupga ta'sir qilmaydi. Ertaga ishilganingizda boru, mashina yep yengidek bo'lib turadi, aka. Plyonkani o'zini laki, mashinaning o'zini lakidan yaltillab turadi, aka. Keramika polirovka umuman kerak emas. Kardinardan shunaqa nakitki qilib berdi, o'zini svetiga patmas qilib, i Ponsi Evacor poliklarini qilib berdi. Oldiga, orqasiga bagajlar bilan qilib berdi. Mana shu narsa zo'r bo'lib turdi, lekin parroklari, ponsi, obshivkalari, hamyog'ini, ham tepalari bilan laminatsiya qilib berdi. Zo'r. Jalla bor, aka, futbol o'ynasang hech narsa qilmaydi, aka. Bahodir aka, nar plyonkasida o'sha tonirovka qilib berdi. Buni sonsiz zashtasi ham bor. Ana yozdadachi, mashinaning ichi isib ketmaydi, aka. 88.00 ni qo'ydi. Xudo xolasa, aka, mazza qilib yurasiz. Radarlarga inshaalloh tushmaysiz. Mana oka, Wi-Fi orqali abonement qilsa ham bo'ladi, 2 yillik garantiyasi ham bor. Qarochi, ani yorug'orishi jinnisi bo'ladi. O'zingiz aytasiz, radarga tushganman deb. Orqa bagajiga katta qilib evakordan qilib berdi-da. Ha, turishini qara. Hech yo'qdi lekin menga. Hozir 50 ta sumkam bor, solaman. Oka, bir ishni to'rtta qo'yyam. Bura to'lay so'rsangiz bo'lardi. Oka, mana anetlar bilan ham laminatsiya qildi. Umuman qirilmaydi, oka. Hammasi lekin mazza qildi. Ikkalasi billa yo'q. Ikkalasi billa yo'q bo'lar ekan, ha? Bo'ldi, Bahodir akaga mashinani topshiringlar. Bratdan ishlari ko'p, ujoliga borishlari kerak. Rahmat. Ishlar yoqdimi, nima deysiz? Rahmat aka. Avto tuning zo'r. O'zim ko'p kelaman Ibrohim akaning oldiga. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Shunchalik chiroyli qilib berdinglar mashinamni. Inshaalloh sizlarga ham tavsiya qilib qolaman. Rahmat kattakon.